aktyor respublikamiz bo'ylab ijodiy safarlarda ham yuksak ijrosi bilan olqishlar oldi. Yotganda ham, turganda ham hayolimda faqat sizlar. Bugungi dasturimiz el sevgan marhum ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Madrahim Bobojonovning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi. O'zbekiston xalq artisti unvonlariga sazovor bo'lgan. Akamning eng yaxshi ko'rgan roli bu Gamlet bo'lgan. Ko'pgina spektakllarda haqiqatan ham u kishi bilan partnyor bo'ldik, o'rgandik. 64-yil yillarda Gamlet Xorazmdan juda bir shov-shuvga ega bo'lgan spektakl bo'ldi. Sahnada qanday harakatlanish kerakligini ko'rsatib bergan bir ajoyib ustozimiz desak, men yanglishmagan bo'laman. Hokim odamlar bizning ishimizdan rizo bo'lmasa-chi, u ishdan xayr chiqmagan.